Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Xamir Kulov Morolam. Siz Uzbon TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, bugungi video rolikimizda har doimgidek biz Toshkentdamiz, lekin sizlarga Toshkent City'ni yangi qurilayotgan domlarini, Toshkent City haqida suhbatlashamiz. Albatta, hozir men sizlarga iznachaliya prezident O'zbekiston Respublikasining prezidenti tomonidan olingan video roliklarni ham ko'rsataman. U video roliklarni ko'rib turganingizdan so'ng, men sizlarga o'zimning fikrimni Toshkent City haqida ozgina ma'lumotlar berib o'taman. Men Toshkent City'ning ichidagi ofisga kirdim. Dream City'ni oldiga bordim. Dream City'da hozirda ko'plab komnatalar sotilmoqda. 2 komnatali, 3 komnata, 1 komnatali komnatalar. Men o'zim qiziqib, o'zimga 3 xonali komnatani olishga harakat qilib, narx-navolarini bildim. Bugungi video rolikimizda narxlar haqida ham aytib o'taman, chunki bugun вообще interesno bo'ladi. Mana ko'ryapsiz, boshimda kaska ham turibdi, degani men balkim Dream City'ga o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Albatta, sizlarga qiziq bo'lsa, sizlar shu video rolik ostiga 10 mingta like yig'ib bersanglar, men sizlarga ustalar bilan ham gaplashib ichkarini olishga harakat qilaman. Albatta, sizlar bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar, chunki Dream City, Toshkent City eng zo'r Srednya Aziya bo'yicha citylardan bo'lyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Toshkent City'da qurilayotgan eng baland domlardan bittasi bu 45 etajli dom. 45 etajli dom bu hozir Toshkentda hali qurilmagan, lekin birinchi bo'lib Toshkent City'da qurilyapti. Yaqinda Olmazor ham ochilgan. Olmazor haqida ham men sizlarga ozgina ma'lumotlar kelgusi video roliklarda beraman. No, hozir biz sizlar bilan Toshkent City haqida ma'lumotlar olamiz. Qani unda biz boshladik. Poytaxtimizda soat 7. Toshkentda 7 utra. Amalga oshirish uchun chet eldagi ilg'or nufuzli korxonalar bilan hamkorlik qilmoqdamiz. Azizlar, barchalar tushunasizlar, tirikchilik Qoraqozonda bir qaynashi kerak. Shuning uchun agarda sizlar Sankt-Peterburgdan taksiga ulanmoqchi bo'lsangiz, ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Omad silkasi opisaniyada Ikrom akam bugun dam oladi. Azizlar, mana hozir sizlarga ko'rsatayotgan o'ng qanotimdagi turgan hozir Toshkent City'da qurilish ishlari ketmoqda. Juda ham avjiga chiqqan, ko'rib turibsiz, daj orqamdagi bannerda ishga taklif qilamiz deyapti. Bu yerda farroshlikmi, yo'musan bog'bonlikmi, kim bo'lishdan qorovullik, shunaqa ishlar ketmoqda. Bu yerda agarda siz hozirda bu yerdan bir xonali yo'musan 2 xona yo 3 xonali komnata sotib olsangiz, bu narxi 5 shunday. Bugun men sizlarga o'sha narx haqida ham ozgina ma'lumotlar berib o'taman. Siz u narsani sotib olsangiz, sizga nima plus bo'ladi? Bu yerda
Yerdan siz Toshkent City'dan uy oldingiz, sizni atrofingizda qanaqa komfort bo'ladi? Super mega komfort. Chunki siz parkovochni mesta ham xarid qilishingiz mumkin. Parkovochni mesta hozir 1000 tadan oshiq parkovochni mesta obezpechit qilingan va shu orada uyingizni oldida mini-marketlar, har xil magazinlar, supermarketlar, xuddi shunday narsalar ham bor. Sport zali ham bu yerda qurilyapti. Katta bir торговый центр. Katta bir торговый центр ham, ya'ni Toshkent Mall ham bu sizni uyingizni atrofida bo'ladi. Siz bemalol xohlagan paytingizda ushbu mallga borib turib, bemalol xohlagan narsangizni xarid qilishingiz mumkin. Bu eng hozirda 21-asrda современный Средний Азия bo'yicha Toshkent City birinchi o'rinda turibdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Meni hozir mana oldimda bir qog'oz turibdi. Azizlar, ushbu qog'ozdagi narxlar, narx-navolarni men o'zim kirib ko'rib chiqdim. Mana hozir ushbu kadrlarni ko'ryapsiz. O'sha yerdan bir chekasidan parkka qarab turgan ayni 2 ta balkoni bor, 3 xonalik katta komnata, 106 kvadrat. Mana hozir 106 metr kvadrat, mana hozir rasmini ham ko'ryapsiz. Balkoni, yo'q, balkoni bitta ekan. Родительский спальнисы, детскийсы ва гардеробы бор, санзулы бор, яна прохожийсы 6.70, кухнясы бор 14.2, залы 26 метр квадратли, жуда хам катта залы бор. Уйни мен тогрыса харид кимоқчи болиб нарх-наволарини билдим сизлар учун. Албатта агарда сизлар ҳали Россияда пул қилиб келиб Тошкент Ситида яшайман десалар, мен сизларга ҳозир нархи билан таништириб ўтаман азизлар. Так, қоғозни очиб олай. Бу ерда Ўзбекистон суммаси бўйича агарда сиз выплатани, масалан, уйни 3 тури бор экан, тўлаш, биринчиси 100% тўлайсиз, иккинчиси 50%, учинчиси 30%. Qanday buni tushuntirib o'tishim mumkin? 100% naqd to'lasangiz siz arzonroqqa tushasiz. Agarda 50% to'lasangiz ozgina qimmatroqqa tushasiz. 30% to'lasangiz vabshe qimmatga tushasiz. Men sizga eng arzonidan boshlayman. Agar uyda полностью стоимости 1 166 000 000 dollar. Фу, сом. Полностью стоимости 1 166 000 000 сом. 1 166 000 000 сом. Полностью стоимость 3 xonali 106 kvadrati. Lekin agarda siz 100% ni naqd sanam joyida sanab beraman deb turib 3 xonani olmoqchi bo'lsangiz, siz 991 million 100 to'lashingiz mumkin azizlar. U degani siz 200 million siz deyarli yutyapsiz. U degani siz первоначальный взнос qilyapsiz и всё, bo'ldi. Boshqa og'rig'i bo'lmaydi. Siz kommunalka to'laysiz. Kommunalka haqida ham hozir men tushuntirib o'tishim mumkin. Murolim, 100 dollarga kommunalka to'laysizmi bu sentrda deysiz? 100 dollar emas azizlar. Arzon bu yerda kommunalka, videorolikni oxirida aytib o'taman. Ikkinchi, второй взнос, ya'ni ikkinchi yo'nalish, ya'ni 50% to'lash. Agarda siz 50% to'lasangiz, ya'ni 542 million 190 million so'm. Shunaqa ham katta summa bo'ladimi? Eshitilishi katta, lekin dollarga pichsangiz, arzon, rublga pichsangiz, mana videorolikni obloshkasida ham aytganman, u necha pul bo'lishini. 542 million 190 million so'mni siz berasiz, qolganini keyinchalik har 18 oy ichida uzib yuborasiz, har oyda siz 30 million so'mdan to'laysiz. Ya'ni har oyda 30 million so'mdan to'lab turib, siz uyni uzvorasiz. Endi uchinchisi, bu vabshe problematichna, sizga qimmatga tushadi, vabshe qimmatga. Siz я бы вам не советовал, tavsiya etmayman, но o'zingiz bilasiz. 342 million 804 ming 4 million so'm birinchi to'lasizda va har oyda siz 44 milliondan to'lab 18 oyda uzvarishingiz mumkin. Bu как ipoteka, lekin ipoteka emas, bu bank emas, что процент oshadigan. Просто sizga bu Toshkent City shu narsani taklif qilmoqda. Sizga oson bo'lishi uchun, sizga qulay bo'lishi uchun. Bu narsani siz masalan, agar qurbingiz yetmasa, naqd siz 1 milliard sanashga. Siz oyma-oy to'lab ham uzilishingiz mumkin. Но самый главный, самый современный 21 asrdagi eng zo'r uylardan bittasini xarid qilishingiz mumkin bu yerda azizlar. Bu reklama emas, bu piar emas, bu просто sizlarga yetkazish. Rossiyada masalan bitta 3 xonalini olmoqchi bo'lsangiz, yo'qsa 2 xonalini olmoqchi bo'lsangiz, Center yangi mashinaga Citydan siz 9 millionga hech qachonda uy ola olmaysiz. A bu yerda sizga 9 millionga Centerda kommunalkasi o'zbek puliga hisoblaganda 200 ming so'm. Rubl deb aytar edim. 200 ming so'm. Bir oyda siz 200 ming so'm kommunalka to'laysiz. Но sizni охранингингиз bo'ladi, обеспеченная безопасность, домофон современный, камералар современный,
parkovochni emasda, klassni ko'chaga chiqsangiz, har tomoningizda do'konlar. Keyin mana hozir domlarni ko'rsatyapman. Ushbu domlarni 1-2 etaji polnosiy magazin bo'lar ekan, 3 4 5 uje 6 uylar bo'lar ekan. Eng katta 45 etajlik Toshkent City'ning mana City'da qurilayotgan eng katta 45 etajli uy qurilyapti, ya'ni biznes center. Buni mana hozir ko'ryapsiz. Biznes center bu ne to'qat bu Toshkentda O'zbekiston bo'yicha eng katta bino. Albatta biz shu azizlar sizlarga yetkazadiganim shu edi. Bu Dream City quryapti. Partnyorlarini hozir xohlasangiz, agar sizga qiziq bo'lsa o'qib beraman, chunki ismlari miyamda saqlanib bo'lgani yo'q. Shunaqa miya yo'q. Так. Arup firmasi, Ozguven firmasi va Maven firmasi, Emergen firmasi va C-Club va Strelka. Strelka firmalar hammasi birgalikda ushbu Toshkent City'ni sizlar uchun qurishmoqda. Albatta bilasizlar, Olmazorni turklar qurgan, bu yerda Germaniya, Xitoy, O'zbekiston, London, Yevropadan juda ham zo'r arxitekturlar kelib, sizlarni binoingizni mustahkam qilib, 100 yilga garantiya beradigan, ya'ni 1 asrga garantiya beradigan bino siz uchun qurishmoqda. Albatta ularni qo'llab-quvvatlang va menga 10 mingta like'ni sovg'a qilsanglar, men sizlarga yanada zo'r, sochni, moshni asal, shakar videoroliklar chiqarishda davom etaman. Albatta, Uzbom TV kanaliga obuna bo'ling. Instagram tarmog'imga ham o'tishni unutmang. Sizlar bilan Kamina, Hamrakulov Murolim bo'ldi. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. O'zbekimni qizlari, go'zal asal so'zlari, yarashgan bu nozlari, meni jonim oladi. Qanchalar qilmagin noz, mayli bo'lsang hamdan noz, faqat bitta iltimos, yonimda qolgin biroz. Senga tonggacha kuylay, sevdim o'zim ham bilmay, sensiz aqldan o'zmay, bugun yoningga boray. Sevishimni bilasan, sen ham meni sevasan. Eh, uymazlingni aytgin, onamni yuboraman. Madina, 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 Mubina, Malika, Maftuna. Madina, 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 Mubina, Malika, Maftuna. Dugonalaring havas qilishadi ku senga, menga esa kerakmas, jonim o'zingdan o'zga. 90 o'tmuş 90, mana yurak bag'rim qon, mana qildi ku adon, sandagi shirin zabon. Menga bering e'tibor, orzulari osmon qiz, sevgimni qilsangiz xor, bir kun ado bo'lasiz. Gapim so'ngida yana, aytay so'ngiz so'zim, asal o'zbek qizlarga atadim bu qo'shig'im.